O'zbekistonning oltin valyuta zaxirasi kamaydi. Rossiya 2029-yilda NATOga qarshi urush qilishi mumkin. Ba'zi qoidabuzarliklar uchun jarimani ko'paytirib, tonirovka uchun jazoni kamaytirish taklif etilmoqda. Lukoil O'zbekistonda 20 yil ichida qancha gaz qazib olgani ma'lum bo'ldi. Katta tezlikda avtomobil boshqargan ayol jarimaga tortildi. Halokatli jinoyatchini quchoqlaganini ko'rish katta umidsizlik. Zelenskiy. Toshkentda bir necha shaxslar 36 yoshli yigitni do'pposladi. Endi haydovchilar jarimalardan shikoyat qilishlari mumkin. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. O'zbekistonning oltin valyuta zaxirasi kamaydi. O'zbekistonning oltin valyuta zaxiralari qariyb 294 million dollarga kamaydi. Bu haqda Markaziy bank xabar berdi. Markaziy bank O'zbekistonning xalqaro valyuta zaxiralariga oid ma'lumotlarni yangilagan. Unga ko'ra, oltin zaxiralari iyun oyida 500 million dollardan ortiqqa oshgan. Oltinning fizik hajmi 11.4 million troya unsiyadan 11.7 million troya unsiyagacha ko'paygan. Xorijiy valyuta zaxiralari qiymati 9.23 milliard dollardan 8.43 milliard dollargacha qisqargan. Hisobot davrida O'zbekistonning xalqaro zaxiralari umumiy hisobda qariyb 293.7 million dollarga kamaygan. 2024 yil boshidan beri valyuta rezervlari qariyb 900 million dollarga kamaygan. May oyida regulyator ilk bor zaxiralarga oid ma'lumotlar tarkibida qimmatli qog'ozlar bo'yicha statistikani taqdim etdi. Unga ko'ra, qimmatli qog'ozlar 35 million dollarni tashkil etgan. Katta tezlikda avtomobil boshqargan ayol jarimaga tortildi. Angrenlik Madina Shamsuddinova Equinox mashinasini ushbu shaharning Gurum mahallasi ko'chalarida soatiga 156 km tezlikda boshqargan va holatni videoga olib Instagramdagi sahifasiga joylagan. Oradan ko'p o'tmay ayol o'z sahifasidan mashinasida tez yurgani va telefondan foydalangani tasvirlangan videolarni o'chirib tashladi. Ma'lum qilinishicha, oradan biroz vaqt o'tishi bilan mashinasi va uni juda katta tezlikda boshqargan ayol topilgan. Bu haqda Toshkent viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati xabar berdi. Hozirda unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddalari bilan ma'muriy bayonnoma tuzilgan. Rossiya 2029-yilda NATOga qarshi urush qilishi mumkin. Bundeswehr bosh inspektori. Bundeswehr bosh inspektori Karsten Breuer Rossiyani tiyib turish uchun mudofaa budjetini oshirishga chaqirmoqda. Rossiya o'zining harbiy salohiyatini oshirmoqda. Bu uning hozirgi bosqinchilik urushini olib borish uchun zarur bo'lganidan ham oshib ketadi. Rossiya harbiy xizmatchilari soni 1.5 million nafarga yetkazishni rejalashtirgan. Bu butun Yevropa ittifoqidagi ko'proqdir. Bundan tashqari, Rossiya yiliga 1000tadan 1.5 mingtagacha tank ishlab chiqaradi. Agar siz Yevropadagi eng yirik 5ta NATO armiyasini birgalikda oladigan bo'lsangiz, ularda Rossiya har yili ishlab chiqarayotgan tanklar sonining atiga yarmi bor, deya fikr bildirdi nemis generali NATO sammiti arafasida Süddeutsche Zeitung gazetasi bergan intervyusida. O'tgan hafta oxirida koalitsion hukumat Germaniyaning 2025 yilgi budjetining asosiy parametrlarini kelishib oldi. Unda mudofaa xarajatlari taxminan 52 milliard yevroni tashkil etdi. Bu esa mudofaa vaziri Boris Pistorius kutganidan kamroq hisoblanadi. Ba'zi qoidabuzarliklar uchun jarimani ko'paytirib, tonirovka uchun jazoni kamaytirish taklif etilmoqda. O'zbekistonda tonirovka uchun jarimani kamaytirib, piyodani hayotiga xavf tug'diruvchi qoidabuzarlik uchun jarimalarni ko'paytirish taklif qilinmoqda. Bu haqda Strategik islohotlar agentligi ma'lum qildi. Bildirilishicha, agentlik tomonidan ma'muriy choralar va ularning sodir etilgan huquqbuzarlikka mutanosibligi o'rganilib, bugungi kunda ma'muriy jarimalar miqdorini belgilash mexanizmlarining yo'qligi sodir etilgan huquqbuzarlikka nomutanosib bo'lgan jarima solinishiga sabab bo'layotgani aniqlangan.
ushbu yo'nalish tartibga solinmaganligi bois manfaatdor davlat organlari tomonidan jarimalar miqdorini qayta ko'rib chiqishga doir qonun loyihalarini tashabbuskorlik bilan ishlab chiqish holatlari ko'payib ketdi, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, avtomobil oynalarini ruxsatnomasiz qoraytirganligi uchun nazarda tutilgan 8,5 million so'mlik jarima belgilanganda ruxsatnomaning narxi 11-13 million so'm bo'lgan. Bugungi kunda ruxsatnoma 2 million 700 ming so'm etib belgilangan, ammo jarima miqdori esa o'zgarishsiz qolmoqda. Taqqoslash uchun, Qozog'istonda avtomobil oynasini qoraytirganligi uchun o'rnatilgan jarima 468 ming so'm, Rossiyada 60 ming so'mni, Belarusda 138 ming so'mni tashkil qiladi. Lukoyl O'zbekistonda 20 yil ichida qancha gaz qazib olgani ma'lum bo'ldi. Rossiyaning Lukoyl kompaniyasi O'zbekistondagi 20 yillik faoliyati davomida 134.4 milliard kub metr tabiiy gaz qazib oldi. Bu haqda Sputnik RIA Novosti'ga tayanib xabar berdi. Lukoyl 2004 yil 9 iyulda respublika loyihalarini amalga oshirish uchun Lukoyl O'zbekiston Operating Company MCG'ni tashkil etdi. U kompaniyaning O'zbekistondagi loyihalari operatori hisoblanadi. 2024 yil 1 iyun holatiga ko'ra, Lukoyl kompaniyasi tomonidan O'zbekistonda to'plangan gaz qazib olish hajmi allaqachon 134.4 milliard kub metrga yetdi, deyiladi kompaniyaning mamlakatdagi faoliyatining 20 yilligi munosabati bilan e'lon qilingan materialda. Kompaniya ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan vaqt ichida kompaniya respublikada 10 milliard dollardan ortiq loyihalarni moliyalashtirgan. Umumiy investitsiya xarajatlari esa 7,5 milliard dollardan ortiqni tashkil qilgan. O'zbekiston Lukoylning xorijda gaz qazib olish bo'yicha asosiy mintaqasi hisoblanadi, deyiladi xabarda. Korxonada mahsulot taqsimoti bo'yicha shartnomalar bo'yicha ikkita loyiha, Qandim Xauzak Shodi va Hisor bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar amalga oshirilmoqda. Halokatli jinoyatchini quchoqlaganini ko'rish katta umidsizlik. Zelenskiy Hindiston bosh vazirini Putinni quchoqlagani uchun tanqid qildi. Rossiya raketasi Ukrainadagi eng yirik bolalar shifoxonasiga kelib, saraton kasalligiga chalingan yosh bemorlarni nishonga oldi. Ko'pchilik vayronalar ostida qolgan. Dunyodagi eng yirik demokratik davlat rahbarining shunday kunda Moskvada dunyodagi eng halokatli jinoyatchini quchoqlaganini ko'rish katta umidsizlik va tinchlikka qaratilgan sa'y-harakatlarga zarba bo'ldi, deb yozgan Ukraina prezidenti X ijtimoiy tarmog'idagi sahifasida. Toshkentda bir necha shaxslar 36 yoshli yigitni do'pposladi. Ijtimoiy tarmoqlarda bir nechta shaxslar fuqaroni urayotganligi aks etgan video tarqalib, turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Mazkur holat yuzasidan Toshkent shahar Ichki ishlar boshqarmasi rasmiy munosabat bildirdi. Joriy yilning 1 iyul kuni taxminan soat 20:25 Yunusobod tumani Iftixor ko'chasida oldindan o'zaro tanish bo'lgan fuqarolar qarz masalasida og'zaki janjal lashgan. Uch fuqaro jamoat tartibini buzgan holda jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimay, tanishlarini urib, tan jarohati yetkazishgan. So'ng ushbu shaxsni o'zi kelgan avtomashinada uyi oldiga olib borishgan. Jabrlanuvchiga shifoxonada birlamchi tibbiy yordam ko'rsatilgandan so'ng u uyiga ketgan. Mazkur holat yuzasidan Yunusobod tumani Ichki ishlar organi FMB huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-chi moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumon qilinuvchilar protsessual tartibda ushlangan. Hozirda tergov ishlari davom etmoqda. Endi haydovchilar jarimalardan shikoyat qilishlari mumkin. O'zbekistonda yo'l harakati qoidabuzarliklari jarimalardan shikoyat qilish bo'yicha yangi xizmat ishga tushiriladi.